eng yaqin insonidan zarba yegan paytda yoki tushkunlikka tushgan paytda bir dardini aytayotganda eshitganda bir jumla ishlatadi. Ichim og'ridi deydi. Yoki qalbim og'ridi deydi. Shunga ko'p qiziqaman. O'sha ichim og'ridi deyotgan insonga o'sha joy qayer? Buni javobini menimcha hech kim bilmasa kerak. Ichim og'riydi deydi-yu, qayer og'riyaptisi ko'rsatib bera olmaydi. Aytishingiz mumkin, "Ha, yurakda endi." Yo, yurak bo'lganda inson yashamasdi. Shunday og'rigan. Yoki uni og'rig'i boshqa. Ko'krak qafasimdir. Uni ham og'rig'i boshqa, sanchi bor edi. Lekin ichim og'ridi deb tushkunlikka tushganda, bir eng yaqin insondan zarba yegan paytda aytadi-da inson, har doim ham ishlatmaydi. Xo'p, qayer bo'lmasam shu. Ichim og'riyapti deyapti. Qayer desangiz ko'rsatib beraman deyapti. Keltirgan misollari qolipga tushmayapti. Nimaga bunday deydi desa, chunki bu joyda faqatgina Alloh taolo o'zi biladi. Shuning uchun inson ko'rsatib bera olmaydi. Nima demoqchisiz? Yaqin insonlaringizga bir so'z ishlatayotganingizda, bir jumla ishlatayotganingizda, unga zarba bermoqchi bo'lgan paytingizda, uni ichida Alloh taolo borligini o'ylab turing.